Assalomu alaykum, Gulsanam opa, xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat, rahmat. Qani marhamat. Studiyamizda sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bayramona kayfiyati kirishingizdan, qizil yo'lakchadan a'lo darajada kirib keldingiz. To'g'risini aytsam, men bu yerga kirishimdan bayramona ruhni his qildim. Sababi hamma yo'q qizil, go'zal. Umuman aytganda, yaxshi ko'rgan kanalimizni 4 yilligini tabriklamasak bo'lmasligini his qildim. O'zi faqat bayramlarda kelyapsiz, qarang, jonli bayram, mana 4 yillik bayram, yana bayram. Sababi yurtimizda mana shunaqa bayramlar ko'p bo'lsa, o'ylaymanki, hammamizni kayfiyatimiz ham yaxshi bo'ladi. Bilamiz, milliy telekanalni juda ham yaxshi ko'rasiz. Qaysi ko'rsatuvlarni maza qilib, miriqib tomosha qilasiz? Ayni damda jonli bayramni yaxshi ko'rib tomosha qilyapman, sababi o'zim chiqqan joylarni. Yo'q, o'zim chiqqan joylar emas, sababi ko'proq jonli ijrolar bo'lyapti. Xalqimizga maza qilib tomosha qilayotgan ko'rsatuv aynan shu bo'lyapti, shuning uchun. To'g'ri. Seriallar ham ko'rasizmi? Yo'q. Ko'rmaysiz. Yo'q. Vaqt bormi deb so'rang birinchi. Vaqt bormi seriallar? Hozir yo'q. Hozir. Hozir yo'q. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Surpriz. A'lo darajada. Salomat bo'ling. Bugun sizni gapirmasam. Bugun birinchi marta ko'rsatuvimizda mana siz haligi boshlab berdim. Oshpazlarni haligi qalpoq bilan. Qalpoq bilan bu endi nima desa bo'ladi? Haligi ayollarni haligi to'ra haligi tarbiyasi qo'pol bo'ladi-ku. Oshxonada oshxona etiketiga siz bugun birinchi bo'lib hammani chorlab oldim. Salomatlikingiz. Mashhur qilgan esimda qolardi yana bir pas ko'rganim. Shoshmang, oxirigacha qo'ying, hatto retseptini yozib qo'ying. Yo'q, yozib berasizlar. Yozib beramiz, yozib beramiz. Mohat qilgan esingizdami? Esimda, lekin ayrim joylar esimda qolmagan. Shirin chiqqanmi ish qilib? Zo'r bo'lgan. Rashdagi o'zi juda ham nozik tap inson ekanlarda. Rosa yoqqan ularga, o'zimga ham rosa yoqqan. Demak, chunki retseptini sizlar bergansizlar-da. Demak, bu sizning retseptingiz emas. Bu retseptim emas. Shunday. Gap bilan jonli bayramdan tashqari yana bir retseptga bog'liq ko'rsatuv qilamiz va Gulsanam opani taklif qilamiz. O'sha ovqatni qilib beradilar bizga, to'g'rimi? Haqiqat. Bo'ldi, xudo xolasi. Demak, biz sizni sahnamizga taklif qilamiz. Aziz tomoshabinlar, sizlar uchun O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitova kelinglar. Qani marhamat. Raqsida do'stlarim. Ha. Rahmat. Biz ko'p kelibmiz. Oshiq yurak yona-yona senga oshiq dil yagona sensiz bu qalb xasta-xasta bir senga zor dil payvasta sog'inganim o'zing yor dilim so'zimda takror yuragim xushni taylab izg'orim tingla bir bor seni sevar yoringman sog'ingan dildoringman mehring baxshida etsang bir umr hamrohingman kecha kunduz qalbimda bir so'z yoningda Man.
Estrada yulduzi O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitova sahnada edilar va mana endi men ro'paramda mana shu qizil kresloda. Yana bir bor xush ko'rdik sizni. Katta rahmat. Qalay, kayfiyat yaxshimi? Albatta, bugun bayram. Bugun milliy TV 4 yoshda va shu munosabat bilan biz bayram tortini bir kichkinagina bo'lagini siz bilan baham ko'rmoqchimiz. Mana shu mazali tortni tatib ko'rishingiz mumkin bemalol mana bir marotaba ishlatiladigan qoshiqcha bilan birgalikda konditerlarimizga baho berasiz. 1 baldan 5 balgacha bemalol. Siz dietada emasmisiz? Hozir hamma sizdan avval dietadaman deya. Yaxshimi, yoqdimi sizga? Men to'g'risi dietada bo'lgan odamlar hammasi dietadamiz deyishuradi, lekin shirinlikka kelganda hech kim o'zini bosa olmaydi. To'g'risini aytganda juda ham shirin bo'pti. Bayram torti menga juda ham ma'qul bo'ldi. 5 bahomi? Ilinganingiz uchun katta rahmat, 5 baho. 5 baho. Konditer endi chuqur-chuqur bemalol nafas olishlari mumkin. 5 baho. Xo'p, bilasizmi, sizga yana bir sharafli vazifani topshirmoqchimiz. Savollar estafetasi bo'lib o'tmoqda bizda bugun bayram munosabati bilan va bu estafetani siz nihoyasiga yetkazib berasiz. Bajonidan. Estafeta shartlarini tushuntiraman. Sahnada qo'shiq kuylagan ijodkor o'zidan keyingi sahnada qo'shiq kuylaydigan, bayramda ishtirok etadigan ijodkorga savol berib ketmoqdalar. Sizdan avvalgi shu sahnada qo'shiq kuylagan ijodkor bir savol berdilar. Ularni hozir kimligini aytmayman va shu savolga siz javob berishingiz kerak. Tayyormisiz? Albatta. Bo'lmasa, yaxshilab eshiting. Bu ijodkor qiziqmoqdalar. Gulsanam Mamazoitova baxtlimi? Baxtlimisiz? Mana shu savol. Alhamdulillah, baxtliman. To'g'risi, sevgan kasbimda ijod qilyapman. Oilamiz bor, farzandlarimiz bor. Alloh nasib etgan jamiki ne'matlardan bebahra emasman. Juda ham baxtliman, ming shukr. Gulsanam Mamazoitova baxtli insonlar. Qarsaklarni atab qo'yamiz, doimo baxtli bo'ling, baxt hamrohingiz bo'lsin. Bu savolni sizga kim bergan? Qiziqmi sizga yoki yo'qmi? Albatta qiziq. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rayxon G'aniyevani savoli edi bu. Katta rahmat. Endi savollar estafetasiga siz nuqta qo'ymoqdasiz. Qolaversa, bugungi mana shu sahnada bo'lib o'tayotgan konsert dasturining so'nggi ishtirok etgan ijodkori ham siz bo'ldingiz. Buning uchun sizga alohida rahmat. Menimcha munosib yakun bugungi bayramga mana shu sahnada, lekin bayram shukuhi har bir teletomoshabinlarimizning xonadonlarida davom etadi. Sizga bugungi tug'ilgan kunimizda ishtirokingiz uchun rahmat. Yana ko'p yillar davomida milliy telekanal bilan hamkorlik qilish sizga ham va bizga ham siz bilan hamkorlik qilish nasib etsin. Katta rahmat. O'z mana shu bayramga taklif qilganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Albatta, men juda ham xursandman, sababi milliy kanal 40 yoshga kirganda ham, 50-60 yoshga kirganda ham hammamizga birgalikda nishonlash nasib qilsin. Ilohim aytganingiz kelsin. O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitova edilar mehmonimiz. Ularni qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Tashakkur, sog' bo'linglar. Bayram muborak bo'lsin.